Ой, shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirrin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga, ertaklarning sururli sirrin ochamiz sizga. Aka-uka Grimm ertaklari. Jarinda va Jaringel. Jaringel, bug'doyni o'rib bo'ldingmi? Bir kunam jarindasiz yashay olmaydi ya. Bu yerda menga ham ish topiladiganga o'xshaydi. Oh, Jaringel. Yana daladan qochdingmi? Senga bir narsa olib keldim. Nima ekan? Bu senga. Voy, qanday ajoyib gullar. Bularni senga sovg'a qilish uchun bug'doy o'rayotganimda terib oldim. Rahmat, Jaringel. Voy, bularni ishq muhabbatini qarang-ku. Iye, bu mushuk qayerdan kelib qoldi? Lat yemadimi? Qanaqa rasvo mushuk ekan? Senga bu yerda balo bormi? Ey farosating qursin. Hali shoshmay tur, sen bilan uchrashamiz. Qanday ajoyib manzara. Jarinda, yur aylanib kelamiz. Senga bundan ham ajoyib manzara ko'rsataman. Sizlarni o'rmonga musibat boshlab ketyapti. Boraveringlar, boraveringlar. Bilasanmi, Jaringel, doim xavotirdaman. Seni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Tashvishlanma, Jarinda. Yaqinda turmush quramiz. Bizni hech kim ajrata olmaydi. Ko'ramiz, qachongacha bir-birlaringga termular ekansanlar. Mana bu so'qmoq bo'yla boramizmi? Juda ichkariga kirib ketdik axir. Nima o'rmonda yashaydigan albasalardan qo'rqasanmi, ha? Ha. Qo'rqma. Agar uchrab qolsa, ta'zirni berib qo'yaman. Ketdik, Jarinda. Hali alvasti ekanman-da. Hali bilmas ekansan, alvastidan ham battarman. Sizlar bilan hali yana uchrashamiz. O'rmon, ularni eng qorong'u, eng xilvat joyga olib bor. Jaringel, kuchli shamol turdi. Qaytish kerak.
To'g'ri aytasan, qaytganimiz ma'qul. Qo'rqib ketyapman. Qo'rqma, axir yoningdaman-ku. Albatta. Shu so'qmoqdan keluvdik, u bizni uyga olib chiqadi. To'g'ri. Bu so'qmoq meni qasrimga olib boradi. Tavba, kelgan so'qmoqimiz bunaqa emasdi. Adashib qoldik. Endi nima qilamiz? Qo'rqib ketyapman. Qo'rqma. Nimadan qo'rqasan? Ana kimningdir qasri ko'rindi. Yur, egasidan yo'lni so'rab olamiz. Jeringel, bu qasr yalmog'iz kampirniki ekan. Qochdik bu yerdan. Qanday kelib qolding? Bu yerda qolish xavfli. Jarinda, tezroq yur. Jarinda. Meni unutma. Meni unutma. Meni unutma. Qushga aylanib qoldim. Meni sev. Meni sev. Meni sev. Jarinda. Menga qizil gul keltir. Anchadan beri qizlarni qushga aylantirmovdim. Jarindamni qaytarib ber. Vujudim toshga aylanib qoldi. Aytib qo'yay, ochqunchi joyingdan qo'zg'ala olmaysan. Maslahatim qasrga yaqinlashib ko'rma. Agar yaqinlashsang, yana toshga aylanasan. Endi ochqunchi qanday qilib o'rmondan tirik chiqib ketishingni o'ylab ko'r. To'xta, Jarindamni qaytarib ber. Endi uni unut. Unut? Hech qachon unutmayman. Men uni jonimdan ham ortiq ko'raman. Sevasanmi? Kel, muhabbatingni sinab ko'ramiz. Seni shunday qo'rqitayki, hatto o'rmon so'zini eshitganingda ham dog'dog' titraydigan bo'lasan. Senga odamzodning naqadar ojizligini, shaxsiy hayotidan qimmatliroq hech narsasi yo'qligini isbotlab beraman. Men uni sevaman, jarindasiz yashay olmayman. Mana ko'rasan, uni albatta qutqaraman. Bekorga nobud bo'lib ketma. Agar xohlasang sinab ko'r. Jarinda! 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 Jarinda, meni kut, albatta qaytaman. Uni qanchalar sevishingni sinab ko'ramiz. Men qayerdaman? Bizni uyda. Nima? Xudoga shukr, ko'zingni ochding. Tuzingmisan, o'g'lim? Senga nima bo'ldi? Bu yerga qanday kelib qoldim? Seni o'rmon yoqasida behush yotganingda topib oldik. To'g'risini ayt, nima bo'ldi o'zi? Eslay olmayman. Ah!
Qanday dahshat. Demak bu tush emas ekanda. Uni qanchalar sevishingni sinab ko'ramiz. Seni yomon ko'raman. Eh, bechora, ko'p aziyat chekkaning ko'rinib turibdi. O'zingni o'z uyingdagidek his qil. Bu yerda qizim ikkovimiz yashaymiz. Tuzalib ketguningcha biznikida bemalol yashayaver. Rahmat, bekam. Meni ismim Xanna, qizimniki esa Harisa. Tanishganimni ko'rsamman. Endi kelinglar, tushlik qilamiz. Sen kichikka kirishing uchun ko'proq ovqat yeyishing kerak. Harisa, menga yordamlashvor. Opayjon, hozir. Sen boshqalarga qaraganda mayinroq ovozda kuylashing kerak. Agar qo'shiq aytmasang, mushukka yem qilaman. Qani boshla. Sen yaramas hozir uni hozirsan. Qani jarinda qo'shig'ingni boshlay qol. Boshla. Meni unutma. Meni unutma. Meni unutma. Mushukka aylanib qoldim. Meni sev. Meni sev. Menga qizil gul keltir. Ovozingni o'chir. U allaqachon unutib yuborgan seni mutlaqo sevmaydi. Mana bir haftadirki xayoliga ham keltirgani yo'q. O'zi hamma odamlar bir xil bo'ladi. Vaqt o'tishi bilan sevgini ham qayg'uni ham esdan chiqaradilar. Shuning uchun meni sevadi deb xamtama bo'lma. Bilasan, nima uchun odamlarni esi kirdi chiqdi bo'ladi. Sen menga ishonaver. Chunki mazza mazza betamizniki. Oy. Hozir jarinda nima qilyapti ekan, ha? Uni qutqarishim kerak. Nima bo'ldi? Bir nima dedingmi? Yo'q. Hech narsa deganim yo'q. O'rmonga maymunjon terib kelish ketyapman. Yur, birga boramiz. Yo'q. Yorgan o'tini qishga bemalol yetadi. Yur, ketdik. Jaringel, savatcha to'lib bo'ldi. Juda yaxshi. Kel endi o'zimiz ham yeymiz. Hali oyimlar bundan zo'r murabbo pishirib beradilar. Ha? Jaringel, yordam ber. Jarinda meni chaqiryapti. Uni yalmog'iz kampir o'g'irlab ketdi. Qutqarish qo'limdan kelarmikan? Balki yalmog'iz haqdir. Yaxshi muhabbatimni unutganim ma'qulmi? Jiringi, nima bo'ldi? Qara qancha meva terib qo'ydim? Yo'g'e. Rostdanmi? Juda mehribonsan-da. Qanday yaxshi. Meni unutma. Meni unutma. Qushga aylanib qoldim. Jarinda. Meni sev. Sev meni. Jarindani o'z holiga qaytar. Menga qizil gul keltir. Jarindamni qaytarib ber. Uni esdan chiqar, bu uncha qiyin emas. Muhabbat bu quruq safsata. Meni unutma. Qushga aylanib qoldim. Menga qizil gul keltir. Agarda uni unutsang, musibatdan qutulasan, sevgi dardi bitib ketadi.
Bekorlarni aytibsan, bo'lmagan gap. Jarindani qanday qovursam ekan, nima maslahat berasan? Patlarni yulib olaymi yo shundayligicha qozon qovib qo'ya qolaymi? Ovozingni o'chir, bunday qilishga yo'l qo'ymayman. To'xta, to'xta. Jarinda. Menga qizil gul keltir. Nima? Qizil gul? Jarinda. Bu tush emas ekan. Jarindasiz yashashni tasavvur ham qila olmayman. Men uni qutqarishim kerak. Yalmog'iz kampir meni laqillatmoqchi bo'ldi. Rahmat bekam. Yaxshi qol, Harisa. Agarda Jarinda aytgan o'sha qizil gulni topa olsam, uni qutqarishim mumkin. Lekin u gulni qayerdan topaman? Qayerdan? Qayerda o'sadi o'sha sehrli gul? Jo'na bu yerda. Jo'na pal bo'lakay. Yaqal. Qo'yib yubor. Yordam ber. Meni kut. Kechir, Jarinda. Meni o'ldirishmoqchi, lekin seni unutganim yo'q. Seni sevaman, azizam. Kechir, yalmog'iz kampirni yenga olmadim. Qizil gul? O, mo'jiza, Jarinda, men uni topdim. Endi seni qutqaraman. Meni kut, sevgilim. Qizil gul, shunday qilginki, oyog'im toshga aylanmasin. Hammasi joyida. Panjara ochilsin. Jarinda qayerda? Qanday qilib qasrimga kira olding? Ahamiyati yo'q. Jarindani qutqargani keldim. Nima, hali ham Jarindani esdan chiqarmadingmi? Men sevgilimni unutadigan nomard emasman. Sen oddiygina inson bo'la turib, o'rmondagi qo'rqinchli alvastilarga bas kelding. Yo'q, bunday bo'lishi mumkin emas. Kunim bitti deyaver, lekin o'ylab ko'rishga imkon beraman. Sen uchun kimni hayot aziz? Qani o'zing ayt. Senikimi yoki Jarindanikimi? Meni jonimni ola qol. Mana senga. Voy, hech qisi yo'q. Hozir o'z aslimga qaytaman. Hozir. Jarinda, qayerdasan? Sevgilim.
Джаринда! Мені Джариндам. Джарингел. Джаринда, енді кеш қашан айырылмаймыз. Менге рахмин келсін. Кел, мана оларнем жодудан құтқарамыз. Қандай яқшы азат болдик. Хайрият, үйімізге қайтамыз. Рахмат сізге. Яна біргеміз. Біз әлбәтті бақытлы боламыз. Ха. Продюсер Коичи Мотохаси. Режиссерлар Хироши Саито, Сигеро Омачи, Кузиёши Йокота, Такаёси Судзуки, Жиро Саито, Фамио Киракава. Расумлар Набиюку Ходжимото, Масари Ямамото, Акира Миядзаки, Набуя Ханаи, Бастакёр Хидео Шумазу, Ниппон Анимейшн Махсулоте. Фильм Узбекистан телерадиокомпаниясының бұйыртмасыға бинаан, Узбек телефильм студиясында дубляж қылынды. Рус тілінен Мырзамұрат Алимов тәржимасы. Дубляжды артистлерден Барно Қадирова, Карамат Исамова, Мунира Сатуллаева, Фатхулла Масудов, Бехсат Мухаммад Каримов. Режиссер Камалыддин Усманов. Аваз режиссеры Светлана Абдурахимова. Режиссер ярдамчысы Алишер Ахмаджанов. Мухаррирлер Мунира Сатуллаева, Бурхан Умаров. Видеомухандис Сардар Нурлаев.